Vodiydagi eng sifatli sheben va beton mahsulotlari ishlab chiqaruvchi Stone Max kompaniyasi haqida gaplashamiz. Faoliyatimizda eng birinchi 2014-yil sheben ishlab chiqarish bilan boshlaganmiz. Stone Max shebenlari shu darajada sifatliki, bizning mahsulotlar hatto aeroportlarda ham ishlatiladi. Bilasiz, aeroportlarda asosan sifatli mahsulot ishlatiladi. Aks holda asfalt bosimga dosh bera olmay yorilib ketishi mumkin. Ishonmadingiz a? Keling, o'zingiz sinab ko'ring. Undan tashqari, suyuq beton, beton plitalar, колодец va qopqoqlari, lotoklar, столба va feysbloklar ishlab chiqariladi. Vodiydagi premium qurilish kompaniyalari ham aynan Stone Max qurilish mahsulotlarini ishlatishadi. Misol uchun, Dream House Qo'qon, Chin Invest, Better Best, Samarqandning Agromir kompaniyalari bularga misol bo'la oladi. Zavod vodiydagi eng katta zavodlardan biri bo'lib, 8 gektar maydonga ega. Shu yilning o'zidayoq gazoblok ishlab chiqarish yo'lga qo'yilmoqda. Kelasi yil uchun travertin, emulsiya kabi binoning tashqi fasad qismi uchun ishlatiladigan mahsulotlar ishlab chiqarish rejalashtirilmoqda. Stone Max yuqori sifat.